Bu Maymana'da satış için non yapıyorken nonvay konulardan biri. Muhammad Rahim oylular buyruğu asosida o'nlab kulcha patirini bezatmoqda. Uning aytishicha, oxirgi vaqtlarda mehmonlikka borayotgan ko'pchilik odamlar bundan tandirda pishgan patirlarni sotib olishadi. Patirlarga yog'i bor, shakari bor, siyodona, kunjut shuna bir narsalar qo'shamiz. Sorash ba'zi do'stlar farmoyish bersa, g'alla yoki sut shuna bir narsalar izofa qilamiz. Farmoyish bersalar. Patirlar ko'proq shu opalar farmoyish beradi, opa singillar, vaqtlar birona qilib ketmoq uchun bir mehmonlikka yoki bir ma'ruz ko'rmoq uchun shuna bir ma'ruzlarga olib keladilar. Patirlar ham 30 rupa, 50 rupa shu har kimda xosiyat farmoyishiga qarab tutadi. Endi farmoyish bersalar, birontalar aytadi 100 rupalik patir sotib bering deydilar. Kattaroq bo'lsa biron joyga olib ketmoq uchun mayda patirlarni nima qilmaydilar, qolamaydilar. Ko'p kam bunday farmoyish bera ekanlar. Ma'lumki, iqtisodi zaif, g'aribchilik yo'q, pul yo'qdi. Shuning uchun ko'proq bu 20 rupalik, 30 rupalik olib ketadilar, bir ikkita uy yopishga to'rtta bir mehmondorlikka, mehmonlik ko'rmoq uchun. Uni katta patir ko'p farmoyish bermaydilar. Bundan ilgari maymanaviy uylarda tandir bo'lardi va ayollar o'zlar non yopardi. Ammo vaqt o'tishi bilan hamda dosh va tandirda pishayotgan nonvoyxonalarning ko'payishi natijasida oilalar bu mashaqqatli ishdan voz kechishdi. Shuningdek, xaridorlardan biri Laylo xonim o'tmishlarda patir yasash uchun uning juda ko'p vaqti ketgani va endilikda bu uchun tayyor pishgan patirlarni sotib olish qulay ekanini aytadi. Rohat bizga maqsad ana shu avval o'zimiz nima qilib sargardon bo'lib pishirib yatadik. Buni sut olgin, buni g'alla olgin, buni bu shakar olgin, buni yog' olgin. Shuncha azobi bor edi degan. Nima qilib ola rahson tana kelamiz yo 50 rupa yo 30 rupa beramiz maqsad ikkita o'sha patirni olib ketamiz rohat biz. Bir joyga mehmonga borsamiz ham 100 beradi. Yaxshi maqsad ana bir remolga tugamiz ketaveramiz. O'zimiznikini kashkashi ko'p edi degan. Shirin kek kulchalar rang barangligi bo'lishiga qaramay, bugungi kunda patirlarning o'rnini bosolmaydi. Onaning ziyoratiga otlanib, ro'moliga patirni o'rab olayotgan mana bu otaxon, yaxshi pishgan patir oshqozon uchun qanchalik foydali haqida gapiradi. Avval kek bundoqlar bir edi, ular mazza qilmadi. Ana avval endi bu patirlar ko'p har kim arga ko'rib ketadi. Masalan, bular medaga hech qanday zarari yo'qdi. Ilgarilar shu ko'p har kim bir do'stini qavmini qishini o'yga borsa, patir eltadilar. Qallama eltadilar, patir eltadilar, samsa eltadilar. Ana avval yana pas yana o'sha patir inshaalloh rivoj berishi o'sha qadimki so'zlarimiz. Bir kun nima kelmadi bir ham. Mehmonlik, to'y marosimlari va kasallarni ko'rishga borganlar orada to'kin sochinlik oshishi manzarasida patirga qo'shimcha qilib, somsa shirinliklarini xarid qilib olib borishadi. Va bu kabi o'zbek urf-odatlari iqtisodni qo'llab-quvvatlayotganga o'xshaydi. Zohir Aniq, Maymana.